bilish kerak. Musulmon sifatida. Uylanayotgan yigitlardan g'usulni so'rasak, bo'ynini egib qishayib o'tiribdi-da, qizardi. G'usul mana uylanyapsan. Ertaga senga zarur bo'lgan amallardan pokliguncha g'usulni nechta farzi bor? O'zi shariatda g'usul nima desak, hech vaqo aytolmayapti. Bilmayapti. Hatto kalimani so'zma-so'z o'rgatayotgan kuyovlar bor. Nimaga bilmaysan? Shuni bilmasmidi? 22 ga chiqibsan desa, bizning uyda bunaqa narsalar bo'lmagan deyapti. Yana nikoh paytida 3 tadan video kamera. Men aytayapman videochilarga, Allohning oldida javob berasan. Mana shu joyni montajda agar olib tashlasang, javob berasan. Mana bu to'yni qilayotgan, o'g'ilni o'ylantirayotgan, qizni chiqarayotgan ota-ona ertaga videoda ko'rsin. O'g'lini kalimani bilmayotganligini, qizini kalimani bilib ayta olmayotganini ko'rsin. Ertaga 10 yillar o'tadi, farzandlari ko'radi, otasini uylangan kunlarini, to'ylarini ko'radi, ko'rib kelib qarasa, ya limuzinlarda kelyapti, signallarda chaqirib, ya avvalgi jannatni kaltini olganday umid qilib hamma yoqqa rasvo qilib kelyapti-da. Yo'l nikohlanish paytida otasini kalimani bilmaganligini ko'rsin farzandlar. Onasini kalimani ayta olmaganligini ko'rsin farzandlar. Yana bir narsa taklif qilyapman ko'p joylarda. Mana qiz tomon osh beryapti. Kuyovlar ham kelsin deyapman. Kuyov nakar mana shu toshga kelsin bir. 3ta stol ajratib qo'ysa, 4ta stol ajratib qo'ysa yetadi shularga. Mana shu yerda bir ahli ilmlarni amri ma'rifida oilaga taalluqli bo'lgan masalalarni eshitsin shu kuyovlar. Kuyov nakar kelyapti, ko'chani boshidan signal, ketidan signal, u mahallada otasi o'lib qiynalib yotgan bor, farzandi o'lib, farzandini dog'ida o'tirganlar bor. 2 kun bo'lgan, 1 kun bo'lgan, u oldiga to'sib olar ekan, to'sib, xuddi quvurni og'ziga bakalashga tiqilganga o'xshab, talpib, baqir-chaqir ochib olyapti, gurr etib, bir odob yo'q, tinch yeb o'tish yo'q, baqir, mana bu ahvolda endi. Bir joyda haligi shu nikoh nakarga to'g'ri kelib qoldi, biz nikoh o'qib bilaysak, kuyov nakarga to'g'ri o'tirib ban, bir mahal kirib keldi, parda osib qo'ydi mamlakatga, oqsuribdan. Shulardan bittasi galisi tuqqan taqqani keldi, kirib pardani tarra burra qilib yirtib poligini dabdala qildi. Bu mayti bu masmikin, bu ichib olganmikin bu alkashni o'tirib man hayron bo'lib. O'tirdi, keyin duo qildi, aytdim, bu bola kim o'zi, bu pardani yirtgan kim, desam kuyov bola shu deydi. Aytdim, kuyovsanmisan san man deydi. Bu uyga oldin ham kelganmi desam, yo'q endi birinchi kelishim. A qaynanam kuyovim keladi, uyimni yasatib qo'ydi, parda osib qo'yibdi. A san birinchi kelgandan pardasini yirsan, keyin kelganda uyini buzar ekansan, nimaga bu ish qildingsan? A bilmayman, menga shunaqa qilasan dedi tu deydi. Qani pardani yirtganlar o'tirib ketdi. Nima qilib bo'ldi? Nima ahvol bo'ldi? Nima yaxshi bo'lib ketdi? Ishingiz yurishib ketdimi? Yo serfarzand bo'lib ketib, jar obro'yingiz oshib ketdimi? Nima bo'ldi o'zingiz? Hech narsa bo'lgani yo'q. Bundan keyin ham bo'lmaydi. Bunaqa safsatalar yig'ishtirish kerak. Kerak emas bunaqa narsalar. Kelinni olib ketyapti, to'yxonaga borguncha bir nechta parklarga kiryapti, kuyovning qo'liga bitta oq kaptar, kelinning qo'liga bitta oq kaptar berdi, uchiryapti, 15 kundan keyin kaptar ketib o'zi ham uchib ketyapti. Ota-bobolarimiz parda ham yirtmagan, kaptar ham uchirmagan. Kelin bolalar guldastani orqaga qarab o'tyapti, 10ta dugonasi xuddaligi futbolist Ali Varatar koptok ko'zini otganday ochib yurdi. Nima qilar ekansa baxtli bo'larmish deydi. 10ta dugonasinikini ilib olib, hali qari qiz bo'lib o'tiribdi. Kerak emas bunaqa bekorchi narsalar. Boshimizni qatirmaylik bunaqa. Bu yerda muhim narsalar bor. Erni xizmatini o'rgataylik, qaynata qaynanaga bo'yin egishni o'rgataylik, tilini tiyishlikni o'rgataylik, g'usulni o'rgataylik azizlar. Hayrlo xondom bilan Allohning kalomidan tilovat qilib duo qilib beradilar. Bu gaplarga sal aql tarozida tortib qo'yaylik azizlar. Qani qanchalik to'g'ri? Qanchalik dinimizga to'g'ri keladi yoki qanchalik Xudoni rozi qiladi? Shunga qaraylik. Barchalarimizdan Alloh rozi bo'lsin.